Bugungi videoda Hunter emas, balki O'zbekistonning top 3 o'yinchisi, UTC Cup turnirimizda 3-o'rin g'olibi, The Best Duo turnirimizda 3-o'rin g'olibi va boshqa ko'plab turnirlarda yuqori o'rinlar olgan o'yinchi Dutyfer. O'zini o'tidan kelib chiqib, top TDM'larga ham ishlatsa bo'ladigan taktikalarni bizga o'rgatadi. Sizlardan bitta narsa so'raladi, shunaqa kontentlarni ko'proq chiqishini xohlasanglar, shunchaki bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, kommentariyaga keyingi mehmonimiz kim bo'lishini yozib keting. Mana turibsiz. Default bitta ko'pincha. Bitta buni ustiga sakraysiz. Mana ko'ryapsizmi? Temirda. O'shani oldiga yopishasiz, qarang, yopishib turibadi. Sal chaproqqa ko'rdingizmi? Keyin sakraysiz. O'sha tezda sakrashni 2 marta bosib yuborasiz, qarang. Kelasiz. Biz sakrayaptimi? Yansimi kutilmagan joyga chiqib qolasiz. Tepadan keyin ustunli bo'ladi, polibon. Chiqib ketdingizmi? Ancha uchasi bilmaydi, garchi. O'tday chiqasiz. Joystickni sal chaproq tortasiz, qarang. Sakrab turib sal chaproq. Sakrashimdan chiqib ketyapman, ko'ryapsizmi? Yana bittasi aka, yana bittasi. Bu defaultning eng ko'p ishlaydigani bu aka. Masalan, siz masalan mendan 2-3 shot oldindan siz meni print qilib olyapsiz domikda. Siz mendan primer shotda turibsiz, men konteynerda turibman, orqamdan kelib. Mana men menda turibman, siz domikda orqasida turibsiz. Bo'ladigan vaziyatda ko'rib to'g'rimi ko'p? Siz push qilishingiz kerak. Ketyapsiz, qarang. Ketyapsiz, o'rta sakrab turib, tarafga chiqib otasiz. Tushunasizmi? Daytga tushadi. Keyin qarang, to'xtang. Bu birinchi tiskasi, ikkinchi tiskasini aytaman, qarang. Bunga aldanmaydi odam, qarang. Polibon mana bunisiga aldanadi. Birinchisi aldanmasa, ikkinchisiga aldanadi, qarang. Qochib sal oqaroq, qarang. Kelyapsiz. Otyapsiz, to'g'rimi? Ha? Mana shu korobkadan borib otib turib reyski. Tushunmadimi vaytingizga? Reyski mana shu korobkani ustidan baqa sakraysiz. Aynan shu taktikani O'zbekiston bo'yicha top 1 da turadigan guruh, ya'ni Vaymi ishlatganini ham ko'rgandim va bu 100% ishlaydigan taktika. Hozir qaranglar, bek qildi Vaymi degan bilan. Yonma o'xshaydi shu aka. Polibon topman degan guruhga ham o'xshaydi aka. Mana Yetdan mana pastdan borib, pastdan sakrasangiz shagiz eshitilib qoladi. Sakray ekansiz. Tepadan sakrasangiz, umuman qadar odam tushib qilmay qoladi mana bu. Tepadan qarang. Borsiz, umuman qarabchi. Ham uzoqroqqa sakraysiz, ham men sakrashimni ko'ring. Bitta chiqarsa levi pik bilan qoqib yuborasiz. Kamida yarim HP berasiz. Masalan, bir kishi met turadi. Ikkinchi saperning keling. Bitta bo'lish vaziyat ham ko'p bo'ladi bilsiz. Orqamdan yuravering, masalan, o'ng tarafdan pushlayveradi, aynalashaveradi bilsiz. Kelyapsiz deylik, saperning naryoqda, to'g'rimi? Faqat qochyapsiz, u saperning yana aynalayapti sizga, to'g'rimi? Yugurib kelyapsiz, faqat buni tez qilish kerak mana. Yugurib kelyapsiz, bitta sakrab orqaga mana. Sakrab chiqib turib, levi pik bilan otasiz. Bitonni oldiga. O'tib aylaningda. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni esingizdan chiqarmang. Kim qanaqa vaziyatda qiynalib turgan bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozishingiz mumkin. Sizlar bilan Hunter bo'ldi, ko'rganda ko'rishguncha.